O'zbekistonliklar oxirgi 2 yilda ikkinchi bor prezident saylovida ovoz bermoqda. Bu saylov natijalari 66 yoshni qarshilayotgan amaldagi Shavkat Mirziyoyevning umrbod prezidentligiga yo'l ochishi kutilmoqda. Ozodlikning O'zbekistonda navbatdan tashqari prezident sayloviga bag'ishlangan maxsus dastur bilan men Barnon bor. Assalomu alaykum. Nomzod va amaldagi prezident Mirziyoyev yana saylovda. Assalomu alaykum. Yangi O'zbekistonda eski va yangi va'dalar. Saylovdan keyin emas, mana hozirgi kunda ham ko'rib turibmiz, qonun ishlamayapti. Prezidentimiz hamisha ham yaxshi olib borib turibdi. 5 yildan saylanib, keyin bir muddatga saylanib ketdi. 13 yil bosh vazir, 7 yil prezident va 14 yil super prezidentlik muddati. Poydevor yaratdik. Kelgusi 7 yil desam, yangi O'zbekiston degan muhtasham imoratni barpo etish bosh vazifamiz bo'ladi. Bunga hammamiz harakat qilishimiz kerak. 9-iyul kuni o'zbekistonliklar navbatdan tashqari prezident saylovida ovoz berishdi. Navbatdan tashqari saylovlar shu yilning 30-aprel kuni o'tgan konstitutsion referendum natijalariga ko'ra belgilandi. Referendum rasmiylarga ko'ra amaldagi prezident muddatini avtomatik tarzda nollashtirdi. 9-iyul kuni o'zbekistonliklar mamlakat tarixida ilk muddatidan ilgari prezident saylovida ovoz berdi. Saylovda 19.270.212 kishi ishtirok etishi nazarda tutilgan. Muddatidan ilgari saylovlar shu yilning 30-aprel kuni o'tgan konstitutsion referendum natijalariga ko'ra belgilangan edi. Referendum rasmiylarga ko'ra amaldagi prezident muddatini avtomatik tarzda nollashtirdi. Saylovda 4 nomzod O'zbekiston Xalq Demokratik Partiyasidan Ulug'bek Inoyatov, Tadbirkorlar va Ishbilarmonlar harakati, O'zbekiston Liberal Demokratik Partiyasidan amaldagi prezident Shavkat Mirziyoyev, O'zbekiston Adolat Sotsial Demokratik Partiyasidan Robaxon Mahmudova, O'zbekiston Ekologik Partiyasidan Abdushukur Hamzayev ishtirok etmoqda. Saylovda muxolifatdan nomzod yo'q. O'z nomzodini qo'yishga harakat qilgan Xidirnazar Allaqulovning Haqiqat va birdamlik Sotsial Demokratik Partiyasi Adliya vazirligi tomonidan imzolar yetishmasligi vaji bilan ro'yxatga olinmadi. Markaziy saylov komissiyasining xabariga ko'ra Toshkent vaqti bilan soat 14 ga qadar 10.052.000 kishi yoki saylovchilarning 52.1% ovoz berib bo'lgan. Bu raqam Markaziy saylov komissiyasi tomonidan muddatidan ilgari O'zbekiston prezidenti saylovi o'tgan deb hisoblashga asos bo'la oladi. Markaziy saylov komissiyasi 785 nafar xalqaro kuzatuvchini saylovni kuzatish uchun akkreditatsiya qilgan. Ular orasida Yevropada xavfsizlik va hamkorlik tashkilotining missiyasi ham bor. Missiya O'zbekistonda o'tkazilgan saylovlarning birortasini xolis, adolatli va demokratik deb baholagan emas. Jumladan, missiya 2021 yil 24 oktyabrda o'tkazilgan prezident saylovida siyosiy raqobat bo'lmagani, saylov ishtirokchilari orasida mazmunli muloqot yetishmagani, saylov kuni jiddiy protsessual qoida buzarliklar kuzatilgani, ovoz berish, ovozlarni sanash va yakuniy jarayonlarda saylovning muhim jihatlariga e'tibor berilmaganini tanqid qilgan. Saylov o'tkaziladigan oyda 66 yoshni qarshilaydigan Shavkat Mirziyoyev so'nggi bor 2021 yil oktyabrda 80%dan ko'proq ovoz bilan ikkinchi 5 yillik muddatga prezident etib saylangan edi. Saylovlarni kuzatayotgan Yevropada xavfsizlik va hamkorlik tashkiloti missiyasi dastlabki hisobotida O'zbekistonda yana siyosiy raqobat yo'qligini qayd etdi. Aksincha, ovoz berish oldidan joylarda talabalar va byudjet xodimlari saylovga qatnashishga majburlanayotgani haqida Ozodlikka xabarlar kelmoqda. Bugun tongdan saylovda ovoz bergan va ovoz berish jarayonlarini yaqindan kuzatgan jurnalist Sharifa Madrahimova. Sharifa, assalomu alaykum. Odamlar qaysi nomzod uchun demaylik, nima uchun ovoz berishyapti? Nima uchun ovoz berayotganini ham va kim uchun ovoz berayotganini ham to'g'risi so'ramadim, chunki men borgan paytimda odam yo'q edi. Faqatgina o'sha kuzatuvchilar, partiyalardan va saylov komissiyasi a'zolari bor edi xolos. O'shanchi men birortasidan savol so'ralmadim, lekin saylovdan oldin ozgina gap endi gap yig'inimiz bor edi qarindosh urug'lar o'rtasida. O'shalar bilan ozgina gaplashdim. Biz 20 ta ayol qarindosh urug' yig'ilgan bo'lsak, o'shalardan bir kishi bitta qarindoshimiz
sayloviga chiqibdi xolos. Qolgan hech kim sayloviga chiqmayapti. Hammalar gapga kelishibdi, didor shirindi. Saylovchilarning orasida svetgaz keladi, yangi ish o'rinlari, yaxshi daromad bo'ladi bu saylovlardan keyin degan niyatlarni tilga olayotganlar ham bormi, Sharifa? Ha, bu masalalar bilasmi? Haligi abadiy mavzulardan biri desak ham bo'laveradi. Masalan, biz necha yillardan beri, 15-20 yildan beri mustaqillikni boshida 90-95 yillarda yaxshi edi bu masalalar. Masalan, odamlar hamma qishloqlarda tabiiy gaz bor edi. Undan tashqari har holda ish o'rinlari bor edi. Katta-katta zavod, fabrikalar yopilib ketmagan edi o'sha paytda. Oxirgi shu 10-15 yilda bu mavzu gaz, svet, suv, ayni ichimlik suvi ham bitta katta muammoga aylanyapti O'zbekistonda. Bor bu muammolar va davom etadi deb o'ylayman. Mirziyoyevdan boshqa nomzodlarni taniydigan saylovchilar bilan ham gaplashdingizmi, Sharifa? Bitta Shavkat Mirziyoyevdan tashqari odamlar bitta Ulug'bek Inoyatov haqida tushunchaga ega. Ba'zi odamlar Ulug'bek Inoyatovni taniyapti, uni ham haligi 1.5 million 5 nafar a'zosi bor oilaga bir oyga yetadi o'sha pul degan odammi degan ma'noda tanishyapti. Agar Ulug'bek Inoyatov qachondir shu gapni aytmaganda, uni ham tanishmasdi shekilli, meni nazarimda. Ikkitasini masalan men shaxsan o'zim Robopa Mahmudovani Farg'ona viloyatida xalq qabulxonasida ishlagan paytda taniyardim. Keyin o'sha o'zim jurnalist bo'lganim uchun taniyardim u nomzodni. Lekin o'zim ham hattoki Abdushukur Xudoynazarovmidi? O'sha Hamzayev. Abdushukur Hamzayevni birinchi marta eshitib, birinchi marta nomzodini qo'ygandan keyin hayron bo'lib qoldim. Bu qatdan chiqib qoldi bu odam. Qaysi burchakda yotgan edi, qaysi kavakda saqlashib turgan edi bu odamni deb o'zim ham hayron qoldim. Lekin Robopani ham ishi sudga tushmagan, o'sha fuqarolik sudiga tushmagan odam, Farg'ona viloyatidan bo'lmagan odamlar tanimaydi menimcha. Jurnalist Sharifa Madrahimova bilan suhbatlashdik. Suhbat uchun katta rahmat, Sharifa. Prezidentlikka nomzod Shavkat Mirziyoyevning amaldagi va oxirgi muddati 2026 yilda nihoyasiga yetishi kerak edi. 30 aprelda O'zbekistonda o'tgan konstitutsiyaviy referendum bosh qomusini 65%ga yangiladi. Shavkat Mirziyoyev ikki muddatini go'yoki nollashtirib, unga yana ikki muddat prezidentlikda qolish imkonini berdi. Yangi va eski konstitutsiya bir shaxsning ikki martadan ortiq prezident bo'lishini taqiqlasa-da, Mirziyoyev 3-chi muddatga nomzodni ilgari surdi. 66 yoshni qarshilayotgan Shavkat Mirziyoyev 7 yildan yana ikki muddat yoki umrbod prezidentlikda qolishi mumkin. Muddatidan ilgari prezident saylovi o'tkaziladi. Nima uchun qolgan 3,5 yillik prezidentlik muddatidan o'z tashabbusim bilan voz kechayapman? 9-10 mart kunlari Oliy Majlis Qonunchilik palatasidagi xalq deputatlari 1992 yilda qabul qilingan konstitutsiyani 65%ga o'zgartirib, Yangi O'zbekiston ruhiga moslangan yangi konstitutsiya deb atash taklifini 132 nafaridan 5 nafari istisno qariyb bir ovozdan ma'qulladi. O'zbekiston Respublikasi konstitutsiyasi to'g'risidagi konstitutsiya qonuni ovozga qo'yiladi. Amaldagi 128 ta moddadan 91 tasiga konseptual o'zgarishlar kiritilmoqda. Bir lavozimga surunkali 2 muddatdan ortiq saylanmaydiganlar ham belgilandi. Qonunchilik palatasi spikeri, Senat raisi, O'zbekiston prezidenti, viloyat, tuman, shahar xalq deputatlari kengashining raisi, hokim, Oliy sudning raisi va rais o'rinbosari, sudyalar Oliy kengashining raisi va rais o'rinbosari, Markaziy saylov komissiyasining raisi, bosh prokuror lavozimlari. Ammo eng boshidan beri jamoatchilik diqqatini tortib kelgan asosiy masala amaldagi referendumdan so'ng eskiradigan konstitutsiyaning 90-moddasi
O'zbekiston prezidenti muddati haqidagi moddasi bo'ldi. Lekin meni bir boshqa fikrim bor. Eskirayotgan konstitutsiyaning bu moddasida aynan bir shaxs surunkasiga 2 muddatdan ortiq O'zbekiston Respublikasining prezidenti bo'lishi mumkin emas. O'zbekiston Respublikasining prezidenti O'zbekiston Respublikasining fuqarolari tomonidan umumiy, teng va to'g'ridan-to'g'ri saylov huquqi asosida yashirin ovoz berish yo'li bilan 5 yil muddatga saylanadi deb belgilangan. Yangi tahrirdagi konstitutsiyada prezidentlik muddati 106 moddaga ko'chdi va unda bu muddatni 5 yildan 7 yilgacha uzaytirish belgilangan. Buning bilan o'zini islohotchi prezident sifatida taqdim etib kelayotgan 65 yashar Shavkat Mirziyoyev agar istasa 2040-yilgacha hokimiyatda qolishi mumkin bo'ldi. Zotan bu referendumning tashabbuskori prezident Shavkat Mirziyoyevning o'zidir. U 2021-yilning 6-noyabr kunida qilgan inauguratsion nutqida konstitutsiyani takomillashtirish haqida gapirgandi. Bugungi kunda hayotning o'zi islohotlarimiz mantig'i talab etayotgan yana bir muhim taklif ilgari surildi. U ham bo'lsa mamlakatimizda konstitutsiyaviy islohotlarni amalga oshirishdan iboratdir. Agar dunyo tajribasiga nazar tashlayotgan bo'lsak, tub burilish davrida ko'pgina davlatlarda konstitutsiyaviy islohotlar amalga oshirganini ko'ramiz. O'shanda prezident asosiy qonunning aynan qaysi bandlari takomillashtirilishi yoki 65% ga o'zgarib, yangi konstitutsiyaga aylanib qolishi haqida gapirmagan edi. Ammo boshqa rasmiylar yangi konstitutsiya qabul qilinsa, u yana 2 muddat prezidentlikka saylanishi mumkinligini aytgan. Konstitutsiya, yangi konstitutsiya qabul qilinsa, u albatta barcha fuqarolar uchun, shu jumladan bugungi prezidentimiz uchun ham bu yangi konstitutsiya bo'yicha bir saylovlarda ishtirok etishga imkoniyat yaratib beradi. Prezidentimiz bu imkoniyatdan, bu huquqdan foydalanadimi, foydalanmaydimi? U birinchi navbatda ushbu shaxsga havola, bu shaxsni ko'rsatadigan partiyaga havola. 2016-yil sentyabrida vafot etgan avvalgi prezident Islom Karimov konstitutsiyadagi 2 muddat o'rniga 4 marta prezidentlikka saylangan va 1 marta referendum orqali muddatini uzaytirgan edi. Avval boshdan ziddiyatli deb atalgan referendum uzoq tayyorgarlik jarayoni va qonli voqealarga sabab bo'lgani bilan ham tarixda qolmoqda. 2022-yilning 1-2 iyul kunlari Nukus ko'chalariga chiqqan namoyishchilar muhokamaga qo'yilgan ilk loyihada konstitutsiyada Qoraqalpog'istonga berilgan suverenitetni bekor qilish taklifidan norozilik bildirdilar. Bu qonli voqealardan so'ng referendum 1 martda noma'lum muddatga qoldirildi. Undan keyin 2022-yilning kuzida bo'lishi haqida ma'lumotlar paydo bo'ldi. 3 kunda beri beradimiz. Oylik yo'q, yashashimiz kerak. Nima qilaylik? Biroq kech kuz va qishda referendumdan bog'liq siyosiy mafhumlik misli ko'rilmagan energetika inqiroziga ulanib ketdi. Bu arada O'zbekiston hukumati mamlakatdagi yirik gaz konlari va inshootlari ustidan nazoratni turli offshor sxemalar orqali Rossiya va shaxsan prezident Putin nazoratidagi shirkatlarga bergani ma'lum bo'ldi. Ozodlikning bu haqdagi surishtiruvi o'zbek gazini offshor shirkatlari to'ri orqali rus va o'zbek korchalonlari nazoratga olganini o'rtaga chiqardi. O'zbekiston hukumatining surishtiruv xulosalarini rad etish urinishi xuddi maxfiy shovassoy qarorgohi singari qaytaga savollarni ko'paytirdi va hatto ijtimoiy tarmoqlarda kulgi qilindi. Abu Sahinotida Abibulla Abduqodir degan uyg'ur kishi bor. Burun eski prezident Kerimovning qiz bilan sherik bo'lgan. Hozir boshqasi bilan sherik bo'lib ishlab o'tadi. Hukumat referendum arafasida e'lon qilingan ozodlikning navbatdagi surishtiruvi borasida ham sukut saqlamoqda. Ozodlik va hamkorlarining shu hafta e'lon qilingan surishtiruvi O'zbekiston davlat idoralari va shaxsan prezident Mirziyoyev oilasi a'zolari kontrabanda biznesida ayblangan shaxslar bilan qo'shma loyihalarda hamkorlik qilayotganini o'rtaga chiqardi. Ozodlik surishtiruvlari bilan ozodlik.org sayti va ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimizda to'liq tanishishingiz mumkin.
Prezident Shavkat Mirziyoyev ham aksar tahlilchilarga ko'ra Islom Karimovga umrbod hokimiyatda qolish imkonini bergan konstitutsion o'zgarishlar yo'lidan bordi. Bu yo'ldan avval o'tgan va Karimovning salkam 30 yillik avtoritar boshqaruvda yashagan o'zbekistonliklar bu saylovdan keyin O'zbekiston va o'z hayotida biror jiddiy o'zgarish kutyaptimi? Ozodlik bu savolni oddiy o'zbekistonliklar va faollarga berdi. Saylovdan keyin hammasi yaxshi bo'lib ketadi degan umiddaman. Mening farzandlarimni yonida ularni tarbiyasini bilan o'zim shug'ullanib, ular bilan birga yashashni umid qilib qolaman. O'sha O'zbekistonda ishlashni umid qilyapman. Yaxshi bo'lib ketadi degan umiddaman. Ha, nogironlar bo'yicha Mirziyoyevdan o'zi tashabbus ko'rganim yo'q prezidentimizdan u. Lekin haqiqatdanam tinchlik uchun ovoz beraman. Tinchlik uchun. G'olibni bemalol Mirziyoyev bo'ladi deb ayta olaman. Chunki ko'p manday raqobat katta emasda. Shuncha u yonidagilarga keyin taniqli emas. Bizda ham Surxondaryo viloyatida zavod qurilishini, korxona qurilishini yoshlar Rossiyaga chiqib ketmasligini xohlayman. Menga o'xshagan beva bechara ayollar, ijtimoiy tarmoqda uyaganlar 5 yil shartnoma qilib, o'zi uy qilguncha chiqib ketadi deb podbolga kirmay, tepalarga uyga yashashini xohlayman. Prezidentimiz Shavkat Miromonovich Mirziyoyev, biz shaxsan o'zim sizga ovoz beraman. Bizning mana sizning qilib o'tgan mana shuncha podsholingiz, prezidentlik olib borayotgan ishlaringizdan biz mingdan ming rozimiz. O'zim xohlagan, o'zim istagan nomzodga ovozimni beraman. Bo'lajak rahbardan ish o'rinlarini ko'paytirish, qishloqlarda zavod fabrikalar qurish, eng muhimi gaz, elektr bilan uzluksiz ta'minlash va maktab bog'chalar qurishni so'rab qolaman. Men saylovdan keyin O'zbekistonda juda ham bir katta o'zgarishlar bo'lishini kutayotganim yo'q, lekin xohlardimki, O'zbekiston fuqarosi o'laroq O'zbekistonda chin ma'noda ijtimoiy himoya tizimi yo'lga qo'yilsa. Men yana xohlayman, O'zbekiston sharoitida o'qituvchisi restoran kafelarda ishlaydigan ofitsiantdan ko'ra 3 barobar kam oylik olmasin, 3 barobar ko'p oylik olsin va bunga haqli u. Men xohlayman, O'zbekiston sharoitida adolatli davlat tizimi chin ma'noda yo'lga qo'yilsin. Chin ma'noda odamlar qonunga itoat etsin, qonundan qo'rqsin va qonun hattoki qonunga suyansin. Orzu, umid hech qachon so'nmaydi. Baribir qandaydir o'zgarishlar, qandaydir bir yangiliklarni hammamiz kutamiz. Lekin bilasizmi? Mening fikrimcha, agar prezidentimiz siyosatini joylardagi ijro etuvchilar o'zgarmaydigan bo'lsa, ularning qarashlari o'zgarmasa, hech nima o'zgarmaydi. Saylovdan keyin ham qanday ketayotgan bo'lsa, shunday ketadi deb o'ylayapman. Orzuga ayb yo'q. Saylovdan keyin qanaqadir o'zgarish bo'lish yoki bo'lmasligi bu boshqaruv tizimiga bog'liq, ya'ni boshqaruv tizimi shaxslarga bog'langan boshqaruv tizimlarida o'zgarish bo'lish ehtimoli juda ham kam. Endi Mirziyoyev qayta prezidentlikda qolgandan keyin o'zgarish bo'lish bo'lmasligi uni o'zini kayfiyatiga bog'liq. Ya'ni kayfiyati o'zgarmasa hozirgi ishlar davom etadi. Kayfiyati o'zgaradigan bo'lsa boshqa o'zgarishlar qilish mumkin. Alohida siyosiy, ijtimoiy, iqtisodiy o'zgarishlar bo'lish bo'lmasligi haqida aniq bir fikr yo'q menda. Ya'ni bo'lmasligi ehtimoli juda ham katta. Ozodlikning O'zbekistonda prezidentlik sayloviga oid maxsus dasturini tomosha qilyapsiz. Saylovoldi targ'ibotlarida biror bir nomzodning meni saylasangiz yoki meni saylang deb xitob qilgani eshitilmadi. Saylovoldi dasturlarida mavhum va kulgili takliflar yangradi. Ba'zi nomzodlar esa ijtimoiy tarmoqlarda kulgi qilindi. Zotdan Mirziyoyevdan boshqa nomzodlar odatdagidek yana jamoatchilikka deyarli notanish. Biror bir nomzod, hatto Mirziyoyev ham tashqi siyosat jumladan Ukrainadagi urush haqida ochiq va aniq gap aytmadi. Qisqa aytilsa, prezidentlikka nomzodlar borasida marhum prezident Islom Karimov davridagi an'ana yana aynan davom ettirildi. Har bir saylovchi bir ovozga ega. O'z saylov huquqingizdan foydalaning. Bu galgi navbatdan tashqari prezident saylovida Shavkat Mirziyoyevdan tashqari yana 2 erkak va 1 ayol nomzod ishtirok etdi. Saylovda nafaqat muxolifat nomzodi qatnashmadi, balki rasmiy nomzodlar soni ham 1 kishiga qisqardi. Yevropada xavfsizlik va hamkorlik tashkiloti o'zining dastlabki hisobotida saylovoldi kampaniyasida nomzodlar orasida haqiqiy raqobatning yo'qligi bois jarayon sust o'tganini qayd etdi.
Tashkilot bundan oldingi prezident saylovida muxolifatga yo'l berilmagani, siyosiy raqobat bo'lmaganini ta'kidlagan edi. Shu paytgacha jamoatchilikka deyarli tanish bo'lmagan 3 nomzod saylovoldi poygasida ham o'zini tanitishga unchalik urinishmadi. Tashviqot uchun berilgan qariyb 5 milliard so'm pul ham nomzodlarni mashhur qila olmadi. Nomzodlardan kimlarni taniysiz? Yo'q, hali tanimayman. Saylov arafasida mahalliy jurnalistlar o'tkazgan so'rovlarga ko'ra, 3 siyosiy partiya prezidentlikka ko'rsatgan nomzodlarini ko'pchilik hanuz tanimasligi ma'lum bo'ldi. Nomzodlardan kimlarni taniysiz? Yo'q, hech kimni taniyman. Mirziyoyevning raqibi sifatida ishtirok etayotgan 3 nomzod orasida faqat bittasi nisbatan ommaga tanishdir. Bu iste'mol savatchasi haqida qilgan chiqishi sabab tarmoqlarda kulgi qilingan O'zbekiston Xalq Demokratik partiyasi raisi Ulug'bek Inoyatovdir. 5 nafar farzandi bo'lgan va bitta oylik maoshi bilan yashayotgan bo'lsa, 2,5 million oylik olsa, bemalol uydagi 5 nafar farzandi bilan oylik. Buni hisoblaganda, buni iqtisodchi hisoblab chiqqan. Toshkentda tug'ilib o'sgan 61 yashar Ulug'bek Inoyatov Oliy Majlis Qonunchilik palatasi spikerining o'rinbosari hamdir. Mutaxassisligi iqtisodchi bo'lgan Inoyatov 2003 yildan boshlab 3 yil davomida marhum prezident Islom Karimovning ilm-fan bo'yicha davlat maslahatchisi bo'lib ishlagan. O'sha paytda Karimov uni Shuhrat medali bilan ham taqdirlagan. Ulug'bek Inoyatovning nomzodi prezidentlikka qo'yilgan payti tarmoqlarda istehzoli postlar paydo bo'ldi. Inoyatov saylovoldi poygasida ham tarmoqlar orqali kulgiga sabab bo'lgan chiqishlar qildi. Jumladan uning maktab solig'i haqidagi taklifi tarmoqlarda hashb qilindi. Butun dunyoda nomzodlar prezident bo'lish uchun harakat qiladi. Bizdagi nomzodlar esa ko'p ovoz olib qo'ymaydi deb qo'rqib o'tiradi. Shuning uchun atayin kalla qo'yishadi. Yashil taraqqiyot uchun. O'zbekiston ekologik partiyasi ham o'z raisini prezidentlikka nomzod sifatida ko'rsatgan. Surxondaryoning Uzun tumanida tug'ilib o'sgan Abdushukur Hamzayev agronom mutaxassisligiga ega bo'lib, qishloq xo'jaligi fanlari doktori, professor. Saylov e'lon qilinguniga qadar uning nomi markaziy matbuot va tarmoqlarda deyarli tilga olinmagan. Saylov poygasida ham uning biror jiddiy chiqishi kuzatilmadi. Negadir avvalgilardek uro-uralar yo'q. Artistlar ham ko'rinmaydi. Qandaydir zirikarli o'tyapti-da. Nomzodlar ham jim. Birortasi prezident bo'laman demaydi. Bu yoqda plakatlar ham saylovgacha turib bera olmayapti. Bizni biz qilguvchi qadriyatlarimiz tomon boshlaydigan yo'lga ishoning. Adolatli kelajakni tanlaymiz. Nomzodlar orasida yagona ayol Raboxon Mahmudova Adolat Sotsial-demokratik partiyasidan ilgari surildi. Asli farg'onalik bo'lgan 65 yashar Raboxon Mahmudova mutaxassisligi yurist bo'lib, u 2020 yili 10 yil muddatga O'zbekiston Oliy sudi raisining birinchi o'rinbosari lavozimiga saylangan. Saylov payti uning sudyalik vakolati vaqtincha to'xtatilgan. Тут принципиально нового ничего нету со времён Ислама Каримова. Ислам Каримов davridan beri hech nima o'zgarmadi. Mirziyoyev bilan qo'shtirnoq ichida raqobatlashadigan nomzodlarning hech qanday obro'si yo'q. Chunki ular cho'ntak partiyalarining vakillari. Biz ular haqida juda oz narsa bilamiz, lekin ular hukumatni hech qachon tanqid qilishmagan. Davlat siyosatini o'z siyosiy platformasi nuqtai nazaridan tanqidiy tahlil qilishga jur'at eta olishmagan. Bu nomzodlar hukumat mana bizda demokratik saylovlar o'tkaziladi deya olishi uchun Mirziyoyevning tomoshasida rol o'ynab berishadi. Xolos. Bu imkoniyatni qo'ldan bermaslik kerak, imkoniyatdan foydalanish kerak. Hukumat nazoratidagi parlament va rasmiy partiyalardan tashqarida professor Xidir Nasar Ollaqulovning partiya tuzishga ikkinchi urinishi ham natijasiz yakunlandi. Adliya vazirligi saylov arafasida Ollaqulov partiyasini ro'yxatga olishni ikkinchi bor rad qildi. O'zbekistonda 2021 yil bo'lib o'tgan oxirgi prezidentlik saylovida 5 nomzod ilgari surilgandi. Xuddi hozirgi nomzodlar singari o'sha paytdagi nomzodlar ham Mirziyoyev tarafdorlari va uning qo'l ostida ishlagan mulozimlardir. O'sha yili saylov poygasi avvalida Milliy tiklanish partiyasi nomzodi Alisher Qodirov o'zining boshqalardan faolroq chiqishlari bilan saylovchilar e'tiborini tortgan edi. Bu galgi saylovda uning nomzodi ilgari surilmaganini ayrim tarmoq faollari ana shu nisbiy faollik uchun hukumat tomonidan jazo deb talqin qilishdi. Haqiqatga tik boqamiz. Muammolarni tan olamiz va barchasini bugun o'zgartiramiz. O'zbekistonni o'zgartirishga qodir Alisher Qodirovga ovoz bering. Qodirovning o'zi va
partiyasi amaldagi prezident nomzodini qo'llab-quvvatlashini e'lon qildi. Maqsadimiz bir. O'zining ustozi va o'tmishdoshi Islom Karimov kabi prezidentlik muddatlarini referendum orqali nollashtirishga muvaffaq bo'lgan Shavkat Mirziyoyevning 3-chi saylovda ham g'alaba qozonishiga shubha qilayotganlar yo'q. Konstitutsiyaga kiritilgan o'zgartirishlar 66 yoshni qarshilayotgan Mirziyoyevga kamida 2037-yilgacha hokimiyatda qolish imkonini beradi. 2016-yilda hokimlikka kelgan Shavkat Mirziyoyev O'zbekistondagi Islom Karimovdan meros avtoritar tizimni yumshatish sari ayrim qadamlarni tashladi. Jumladan mamlakat qamoqxonalarida chorak asr o'tirgan siyosiy mahkumlar ozodlikka chiqdi. Uzoq yillar cheklangan milliy valyuta konvertatsiyasi ochildi, qo'shnilar bilan chegaralar ochilib, bordi-keldi va savdo boshlandi. Ammo Islom Karimovdan qolgan siyosiy tuzum tubdan isloq qilinmadi. Yakka hokim prezident boshqaruvi, kuchli prezident hokimiyati vertikali saqlanib qoldi. Faqat xalqimiz o'zi ishongan rahbarga mandat berishi maqsadga muvofiqdir. Joriy saylov bu vertikalni yanada mustahkamlashi va siyosiy islohotlar o'tkazilishiga bo'lgan umidlarni yanada so'ndirishidan xavotir bor. Zotan saylov va ungacha o'tgan referendum arafasida repressiyalar kuchaygani qayd etildi. 7 yil avval prezidentlikka kelgan Shavkat Mirziyoyev erkin saylovni va'da qilgan, tashqaridan emas, ichkaridan chiqqan muxolif bilan ishlashini aytgandi. Buning ortidan ichkaridan muxolifat chiqdi ham, ammo uning siyosiy partiyaga aylanishi va siyosiy sahnaga chiqishiga yo'l berilmadi. Hanuz berilmayotir. Buning ustiga bu partiyaga birlashayotgan yoki xayrixohlar ortidan favqulodda keskin ta'qib va ta'ziqlar kuzatilmoqda. Barcha bosimlarni, ta'ziqlarni, to'siqlarni qo'yib kelyapti dedi. Saylov arafasida O'zbekiston Adliya vazirligi professor Xidirnazar Allaqulovning Haqiqat, taraqqiyot va birdamlik partiyasini ro'yxatdan o'tkazish so'rovini yana rad etdi. 9 iyul kuni o'zbekistonlik saylovchilar muddatdan ilgari prezident saylaydi. Ovoz berish kuni arafasida prezident Mirziyoyev 19 yil martida To'ytepada o'tkazgan yig'ilishda aytgan gapni yodingizga solmoqchiman. Hokimlar ham saylansin degan gaplar ham juda ko'p aytilyapti. Buni men o'zim ham aytganman, lekin bir savol bor. Hokimlarni saylashga biz hozir tayyormizmi? Biz bitta mahalla raisini ham adolatli saylay olmaymiz-ku. Domla, mahalla raisini ham adolatli saylay olmaydigan xalq qanday qilib 35 millionlik katta mamlakat prezidentini adolatli saylay oladi? Javobingiz bormi bu savolga? Endi bu prezidentning siyosiy tafakkurini, saloyati, potensialini ko'rsatib turibdi deb hisoblayman. Bu xalq davlatchilik tarixi necha ming yillarga borib taqaladi. To'g'ri, bu keyingi bir necha asrda bu xalq ancha o'zining davriyligini, qo'rqmasligini, jasurligini, ancha rejimlar, bosqinlar tufayli bir qadar yo'qotdi, mahrum bo'lib turibdi, lekin bu xalq tiklanadi. Endi bu. Bu xalq o'sha 1300-yillarning oxiri 1400-yillarda ham qurultoy qilgan xalq. Hanohatga va qurultoyda hatto Amir Temurlarni bobo uni nomiga bo'lsa ham o'sha undan rasmiy jihatdan, formal jihatdan o'sha saylaydigan saylab xonlarni oq qigizga ko'targan xalq. Bu bundan saylovlarni bular bizning xalqimiz. Bundan 600 yil ilgari, 1000 yil ilgari boshqaruvda joriy etib kelgan xalqi endi bu mahallani saylayolmagan, prezidenti saylanmaydigan bo'lsa saylovni nima qilish kerak? Saylov hozirgi saylov o'zi saylov emas, batamom saylov degan kodekslarni bu huquqiy amaliyotdan, ijtimoiy siyosiy hayotdan batamom olib tashlash kerak. Mana endi shunday fikrlarni aytayotgan shaxs davlat boshlig'i mamlakatni qayoqqa olib borgan olib boradi. Shuning uchun biz aytayapmizki, mamlakatimiz jarlik yoqasiga keldi, qulab tushish arafasiga borayapti. Xalqimizning taqdiri nihoyatda xatarli, mutilik, qullik, tutqinlik sari borayapti deb mana bong urayapmiz partiyani siyosiy maydonga chiqish uchun Adliya vazirligidan bizda 10,000 mahalla bor. Agar har bir mahalladan 3 tadan imzo bersa ham 30,000 imzo yig'iladi. Nohotki
mahalleden üçte vatanını, millet halkını, gelgisi avlatları için naat ki bütün başlı bir mahalleden üçteden adam ya ki oğlanı ya ki kızları çıkmaydı deyip bendeyikiyemiz. O'zbekistonning ichidan chiqqan muxolif partiyani ro'yxatga olamiz degan va'da amaldagi prezident Shavkat Mirziyoyevning bajarmagan o'nlab va'dalaridan biridir. Ularning ayrimlariga nazar tashlaymiz. 2030-yilga qadar aholi jon boshiga yalpi ichki mahsulot hajmini hozirgi 2200 dollardan 4000 dollarga oshiramiz. 2 yilda barcha qishloq va ovullar internet bilan to'liq qamrab olinib, uning tezligi 10 karraga oshiriladi. 2030-yilga qadar barcha aholi punktlari toza ichimlik suvi bilan ta'minlanadi. 1 million xonadonli uy-joylar quramiz va bunga 15 milliard dollar yo'naltiramiz. Bu prezidentlikka nomzod Shavkat Mirziyoyevning emas, balki 9-iyul kuni o'tadigan navbatdan tashqari saylovda amalda 3-chi muddatga saylanishi kutilayotgan prezident Shavkat Mirziyoyevning saylovoldi va'dalari. E'tibor bergan bo'lsangiz, u saylovchilariga agar meni saylasangiz deb xitob qilayotgani yo'q. Ammo va'dalarni prezident berayotgani ularning so'zsiz amalga oshishini anglatmaydi. Bu va'dalardan ayrimlari 2-chi, 3-chi yoki undan ham ko'proq martada yangrayotgan bo'lishi mumkin. Kafolatlangan va barqaror elektr quvvati yetkazib berish maqsadida shahar va qishloq aholisini elektr energiya ta'minotini yaxshilash dasturi ishlab chiqilmoqda. Ammo o'tgan 6,5 yilda o'zbek saylovchisining uyida chiroq uzluksiz yonmadi. Aholining gaz va elektr muammosi hal qilinmadi. Qaytaga poytaxt Toshkentda ham chiroq o'chishlari odatiy holga aylandi. 3-chi bor nomzodi prezidentlikka qo'yilish arafasida Mirziyoyev yana elektr ta'minotini yaxshilashga va'da berib, mas'ullarga yozda elektr tizimining uzluksiz ishlashini ta'minlash vazifasini yukladi. Bu gapdan 2 hafta o'tib, mamlakat poytaxtining butun boshli tumanlari chiroqsiz qoldi. 4 nufuzli xorijiy kompaniyaning loyihalari ishga tushirilib, avtomobil sozlik sohasida haqiqiy raqobat paydo bo'ladi va ishlab chiqarish hajmi yiliga 1 million donaga yetkaziladi. Yiliga 300 mingta elektromobil ishlab chiqariladi. Zotan o'z avtomonopoliyasini tugatish Mirziyoyev hukumatı yillardan buyon bajarmayotgan katta va'dalardan biridir. Navbatdagi muddatida Shavkat Mirziyoyev 4 avtomobil korxonasini ochib, rostdan ham monopoliyani tugatadimi va nihoyat O'zbekistonda yiliga 350 ming o'rniga 1 millionta mashina chiqariladimi yoki yo'qmi? Bu masala mahkum. Ya'ni bu Mirziyoyevning va'dasi xolos. Mirziyoyev keyingi 7 yillik prezidentlik muddatida yana bloger va jurnalistlarga tayanmoqchi. Ammo adolatni gapirishga uringan, ayniqsa prezidentning o'zi va ijrochilarini tanqid qilayotgan blogerlar aynan Mirziyoyev boshqaruvidagi hukumatning bosimidan shikoyat qilmoqda. Hurmatli prezident, siz bir necha bor bloger hamda ommaviy axborot vositalari meni himoyamda bo'ladi deb ta'kidlab o'tgan edingiz. Lekin ayni kunlarda siz aytib o'tgan muammo hech bir ko'rinishda o'z ifodasini topmayapti. So'nggi chiqishlaridan birida u o'qituvchining maoshini 1000 dollarga yetkazmaguncha to'xtamayman degan. Albatta, oxirgi saylov oldi dasturida u 1000 dollar demadi, o'qituvchilar maoshi 2 barobar oshiriladi dedi va ta'lim sohasida o'zgarishlar qilishga va'da berdi. Mirziyoyevning saylovoldi dasturidan keyingi 7 yilda har bitta bog'chada kompyuter sinfi bo'ladi. Barcha maktabda boshlang'ich sinf o'quvchilarining har biriga planshetlar beriladi. Prezident maktablariga o'xshagan iste'dod, intilish, istiqbol nomli maktab-internatlar ochiladi. Informatika fanini o'qitish 1 sinfdan boshlanadi. Barcha maktablarga xorijdan chet tili o'qituvchilari olib kelinadi. Aholining mol, mulk va yer solig'idan qarzdorlik bo'yicha 500 milliard so'm penya kechib yuboriladi. Mahallalar uchun ochiq byudjet imkoniyatlari yanada kengaytiramiz va unga ajratiladigan mablag' 3 karra oshiramiz. Saylov oldi dastur va saylov oldi nutqlar ideologiya asosida bo'lishi kerak, mifologiya asosida emas. Nihoyatda katta ijtimoiy yordam, ijtimoiy qo'llab-quvvatlash va infrastruktura islohotlariga katta pul ajratilmoqchi, nihoyatda katta mablag'lar ajratilmoqchi. Shu bilan birga ko'pdan ko'p soliq imtiyozlari va rag'batlantirish
choralari ko'rilmoqchi. Ya'ni bu yerda balans sezilmayapti-da. Nimaning hisobidan mana shunday ishlar qilinishi mumkin bo'lyapti. Mirziyoyevning yangi dasturiga nazar tashlasangiz, katta-yu kichik ijtimoiy va iqtisodiy masalalargina tilga olinganini ko'rasiz. Biroq mamlakat siyosiy tizimini qay tariqa rivojlantirishi, demokratik yo'nalishda qanday taraqqiy etishga umuman to'xtalmagan. Politических реформ, к сожалению, в программе совершенно не выделено отдельным пунктом. Aftidan Mirziyoyev mazkur yo'nalishda biror tuzukroq taklif bilan chiqa olmasligini tushunib, siyosiy islohotlarga doir bandlarni o'z dasturiga mutlaqo kiritmagan va saylov tizimiga oid bandnigina qoldirib, uni ham mantiqqa zid ekaniga qaramay, qonun ustuvorligini ta'minlashga qaratilgan chora-tadbirlar sirasiga qo'shib yuborgan. Biz o'tgan 6,5 yilda yangi davrga o'tish uchun siyosiy, huquqiy, iqtisodiy va ijtimoiy poydevor yaratdik. Kelgusi 7 yilda esa shu poydevorga asoslanib, yangi O'zbekiston degan muhtasham imoratni barpo etish bosh vazifamiz bo'ladi. Bunga hammamiz harakat qilishimiz kerak. Prezidenti bugungi saylov oldi dasturida belgilangan vazifalarni men prezidentni ambitsiyasi demagan bo'lardim. Ambitsiyalarni vaqti o'tganini umid qilamanki, Shavkat Mirziyoyev allaqachon his qilyapti. Prezident bo'lish, haqqoniy prezident bo'lish vaqti keldi. Agar Shavkat Mirziyoyev bugungi saylov oldi va'dalarini yangi muddatga erishish uchungina berayotgan bo'lsa, u holda O'zbekiston falokatlar yoqasida qolgani aniq bo'ladi. 100 minglab o'zbekistonlik prezident saylovini yana xorijda mehnat muhojirligida turib kuzatmoqda. Garchi bu gal saylovoldi chiqishlarida muhojirlarning O'zbekiston iqtisodiga qo'shgan hissasini e'tirof etgan bo'lsa-da, Shavkat Mirziyoyev davrida xorijga ish izlab ketgan o'zbeklar soni kamaymadi. Mamlakatda yangi va yangi yaxshi maoshli ish o'rinlari yaratilayotgani haqidagi rasmiy statistika borasida esa aniq ma'lumotlardan ko'ra savollar ko'p. Mehnat muhojirlari bu saylov haqida nimalar deydi? Saylovdan keyin emas, mana hozirgi kunda ham ko'rib turibmiz, qonun ishlamayapti. Oddiy yosh yigitlar xalqni himoyachilari, politsiya xodimlari tomonidan kaltaklab urilib, saylov oldi shu narsalar bo'lgan bo'lsa, endi saylovdan keyin nimani kutishimiz mumkin? Biz haqqini talab qilib chiqqan fuqaroni, aktivistni, blogerni, jurnalistni yashirincha sudlashyapti, yashirincha ishlarini amalga oshiryapti, bilmadim. Men xohlaydim qonun, sud odilona ishlasa. Shavkat Mirziyoyevga ovoz beramiz. Qoramanovichga. Boshqa nomzodlarni ham tanishsizmi, bilasizmi? Yo'q, qolgan tanigan yo'q. Qanday o'zgarishlar bo'lishini xohlar edingiz saylovdan keyin? Hammasi yaxshi, Allohga shukr. Men bor. Boshqa nima deymiz? Hamma shukr. Qimirlagan odam qirashar dedik-ku. Qanday saylov bo'ladi? Prezident saylovi. Prezident saylovi bo'lsa, Shavkat Miromonovichga nima beramiz? Ovoz beramiz. Boshqa kandidat nomzodlardan ham bitta-ikkitalarini tanishsizmi? Yo, tanimayman. Bo'ladi, shu o'z prezidentimiz. Ismingiz kim? Narquza. Narquza aka, mana prezident saylovlaridan keyin qanday o'zgarishlar bo'lishini xohlar edingiz? Prezidentimiz hamisha ham yaxshi olib borib o'tiribdi. Bo'ladi, prezidentimizga gap yo'q. Qanday saylov? Prezident saylovi, bilmagan. Prezident saylovi ham qatnashamiz. 9-da bo'ladi. Kimga ovoz berasiz? Ovoz shu o'zimizda Shavkat Miromonovich Mirziyoyevga. Saylovdan keyin qanday o'zgarishlar bo'lishini xohlar edingiz O'zbekistonda? O'zbekistondami? Qanday o'zgarishlar? Unda O'zbekistonda bilmadim hozir qanday o'zgarishlar bo'lsin. Shu asosiy shu yo'l qurilishiga e'tibor berishni xohlardim. Asosiy yo'l bardak yo'llarimiz tuzalishini xohlardim. Samiy glavnisi shu. Moskvadagi, Rossiyadagi muhojirlar uchun qanday yengilliklar bo'lishini xohlardingiz? Tilaklaringiz bo'lsin. Moskvadagi muhojirlar uchun endi biz nima deymiz? Patent yo'q bo'lsa yaxshi bo'lardi, biz ham boshqa bunday bir nima bilmadim. Saylovga
Berganim yok hali. Borasız mı? Kaçka? Saylovga. Neve gitme. Почему? Yol kere туда сюда обратно Neve gitme. Пожалуйста. Agar online bo'lsa qatnashardingiz, ha? Albatta. Kimga ovoz bergan bo'lardingiz? Muromonovichga. Qanday o'zgarishlar bo'lgan bo'lishini xohlardingiz saylovdan keyin? Men xohlagan narsa jo bo'lish qiyin bo'lsa kerak u. Endi yaxshi niyat yarim mol dedi. Aşo halk tinch bo'lsa, turib totu bo'lsa bo'ldi. Prezident bilan qarim bo'lgan zaman shu 5 yildan saylanib, keyin bir umrlikka saylanib ketdi. Nima bo'lishi mumkin? Bu ham bir umrga saylanishi mumkin, ha? Ha, balkim bo'lishi mumkin. 40-yilgacha, 2040-yilgacha saylanib qolishi mumkin. Nima deysiz bunga? Bizga yaxshi, nima bo'lsa, yaxshi tomonlari o'zgarish. Hozir biz qanday nimamiz yo'q, yaxshi, Xudoga shukr. Nima qilmaymiz? Saylovga ovoz berishga borasiz. Nasib. Biz Xudo xohlasa boramiz. Tilak-istaklaringiz bormi? Yangi bo'layotgan prezidentga? Yangi shu bo'layotgan prezidentimizga tilak-istaklarimiz shu O'zbekistonimizni shu yanada rivojlantirishiga hissasini qo'shishga nima qilishga tarafdormizda. Endi dangasalar hozir O'zbekistonda kamdan kam. Dangasalarni kimni hisoblayman? Moskvani borib ko'chalarni, maydonlarni supuradiganlar. U yerda nima yo'q. Odam jirkanadi. Key o'zbek millatidan shunaqa borib o'ziga bir-biridan non topish uchun shu yerga borish kerak ekan. O'zbekistonning o'zida hech kim ochlikdan o'layotgani yo'q. O'tmishda migrantlarni dangasalar deb atagan Islom Karimovdan farqli 2016-yilda hokimiyatga kelgan Shavkat Mirziyoyev o'zbek migrantlarining mamlakat iqtisodiyotiga qo'shayotgan hissasini e'tirof etdi va migrantlarni o'z vatanlarida ish bilan ta'minlashga va'da berdi. Ammo o'tgan vaqt mobaynida Rossiya va boshqa davlatlarga ish izlab kelayotgan o'zbekistonliklar soni kamaymadi. Rossiya tomoni bergan raqamlar migrantlar soni qariyb 2 barobarga oshganini ko'rsatadi. Ammo o'zbek rasmiylari bu raqamlarni savol ostiga olishgan. Ularga ko'ra, hozirda Rossiyada mehnat muhojirligida bo'lib turgan o'zbekistonliklar soni 1 million 800 ming kishini tashkil etadi. 9-iyul kuni amalda 3-chi muddat prezidentlikka saylanishi kutilayotgan Shavkat Mirziyoyev o'zining saylovoldi uchrashuvlarida mehnat muhojirlarini yana bir marta e'tirof etdi va mehnat migratsiyasi tizimini to'liq isloh qilishga va'da berdi. Musofir yurtda turli qiyinchilik va mashaqqatlarga chidab halol mehnat qilib non topish albatta oson emas, buni hammamiz bilamiz. Biz chet ellarda daromad bilan birga tajriba va malaka ham orttirayotgan ana shunday yurtdoshlarimizga rahmat aytishimiz kerak. Ular bizning farzandlarimiz, aka-ukalarimiz va jigarlarimizsak to'g'ri bo'ladi. Shu maqsadda tashqi mehnat migratsiyasi tizimi to'liq isloq qilinadi. Xorijga ishlash uchun borayotgan aholimizning kasbga va chet tillarga o'qitish ko'lamini kengaytiramiz va majburiy qilamiz. Ularning Yevropa va Osiyoning yuqori haq to'ladigan mamlakatlarga ishga borish uchun ko'maklashamiz. Vatandoshlarimizga dunyoning istalgan nuqtasidan mamlakatimizdagi davlat xizmatlaridan masofadan turib foydalanish imkoniyatini yaratib beramiz. Xorijda murakkab vaziyatga tushib qolgan yurtdoshlarimizga huquqiy va boshqa yordamlar ko'rsatish ko'lamini kengaytiramiz. Mehnat migrantlarimiz va ularning oila a'zolarini davlatimiz, xalqimizning doimiy g'amxo'rligida bo'ladi. Farzandlarining o'qishi va oliygohlarga kirishga ham yengilliklar beramiz. Bir so'z bilan aytganda, biz xorijdagi O'zbekiston fuqarolari o'z muammolari bilan yolg'iz qolib ketishiga yo'l qo'ymaymiz. Ammo Mirziyoyev bu safar migrantlarni o'z vatanlarida munosib ish va maosh bilan ta'minlashga va'da bermadi. Aksincha, rivojlangan davlatlarda ish topgan o'zbekistonliklarning yo'l xarajatlarini davlat hisobidan qoplab berishni taklif qildi. Bu esa ekspertlarga ko'ra hukumatning hali ishsizlik muammosini hal etish bo'yicha ma'nili siyosati yo'qligini anglatadi. Hozirgi kunda agar obyektiv qaraydigan bo'lsak, nafaqat hukumatda, balki mutaxassislarning o'zida ham, ekspertlarda ham mana shu muammoga bir aniq bir yechim yo'q.
Şahsan menda hiç kanakan geçmiyor. Mesela şu yaratım muammosini qanday hal qilsa bo'ladi degan narsaga. Endi qanaqadir takliflarimiz bor albatta. Hamma takliflar bor. Lekin bu sohada tub burilish yasay oladigan, sizlar katta bir sondagi muhojirlarimizni bir ahvolini yaxshilay oladigan, yoki ularni qaytara oladigan bir konkret bir yechimimiz yo'q. Endi bizning takliflarimiz asosan bo'lgani shunday bo'lganki, birinchi navbatda kelinglar, hamma biz shu sohada yurganlar, mutaxassislar, o'sha hukumat vakillari birlashib, birgalashib bosh qotiraylik, takliflarni o'rganib chiqaylik degan narsa bo'lgan edi. Bular albatta aytganmiz, lekin negadir haligacha amalga oshgani yo'q. Suhbatdosh fikricha, hukumatning oxirgi yillardagi takliflari, prezidentning farmonlari, vazirlar mahkamasi qarorlari, chetga ketayotganlarga viza to'lovlarini kompensatsiya qilib berish, transport xarajatlarini to'lab berish yoki xorijga migrantlarni ishga yuborishni yo'lga qo'yish bo'yicha tashkiliy masalalarni hal qilish bilan cheklanib qolmoqda. Misol uchun migratsiya agentligi orqali 100 ming odam yuborilgan taqdirda ham bu albatta umumiy olganda son bo'yicha ko'p emas. Lekin uncha odamni ish bilan ta'minlash o'zi katta ish-da bunday olganda. Bu narsani tushunish kerakki, ya'ni 100 ming odamni ish bilan ta'minlash o'zi oson ish emas va bu muammoni yechish uchun kompleks harakatlar bo'lishi kerak. Biz aytganimiz jamoatchilik kengashlarini asosan necha yillarda ko'taramizki, mana yaqinda o'sha tashqi migratsiya agentligiga yangi rahbar qo'yildi, tayinlandi. Shu odamlar bilan ko'rishdik, shaxsan uchrashuvda o'zimiz takliflarni aytib, birinchi taklifimiz mana shunaqangi jamoatchilik kengashini tashkil qilish. Ya'ni shu yerda birgalashib, kelinglar, fikrlarimizni almashaylik. Bizning maqsadimiz shu faqatgina muammolarni hal qilish, vatandoshlarimizga yordam berish. Boshqa bir niyatimiz yo'q. Sizlardan biz bir so'm so'raganimiz yo'q, bir qanaqadir moddiy manfaatdorlikni so'raganimiz yo'q. Faqatgina shu muammoni yechishga yordam berish. O'zimiz hissamizni qo'shish. Ozmi ko'pmi shu muhojirlar bilan muloqotda bo'lib, ularni muammolaridan xabardorligimiz bor. Shuning uchun ham shunaqa yordam bermoqchimiz degan narsani aytildi. Dastur paydo bo'lishi mumkin. Hozir ham dastur yo'q emas. O'zlarining uni tili bo'yicha dasturi bor. Lekin u dastur qanchalik odamlarning muammosini hal qiladi, ya'ni migratsiya muammosini hal qiladi degan savol bor. Ya'ni men hozir ko'zim yetgani yo'q. Shunaqangi bir odamlarni bir hayotiga jiddiy burilish yasay oladigan, ijobiy tomonga yozilgan dastur bo'lishiga hozircha nima yo'q. Sababi o'sha muammo. Ya'ni o'zaro mashvarat yo'q, o'zaro bir lekin mutaxassislar bilan fikrlashuv boshqa yo'q. Shuning uchun ham hamma o'zi xohlaganidek qilib ishlab yuribdi. Ba'zi ekspertlar ancha muncha mana shu tanqidiy ruhdagi maqolalar bilan chiqishlar qilgan bo'lsa, ularga yov qarash bor. Oldingidek, ya'ni ularni yaqin olmaslik, yaqinlashmaslik, misol uchun mana shu Valentina Chukini oladigan bo'lsak, na elchixona tomonidan, na migratsiya agentligi tomonidan uncha muncha yaxshi qilinmaydi bu odamda. Shunga o'xshagan himoyachilari bor. Ular har doim bor narsani ochiqchasiga aytib o'rgangan, ya'ni o'shaqangi bir diplomatik yo'ldan bormasdan ochiqchasiga aytishadi. Mana shunga o'xshagan insonlarni yaxshi qabul qilmaslik bor va ularni o'sha bergan takliflarini qabul qilmaslik bor. Shuning uchun ham bunaqangi tizim bilan albattaki bunaqa dastur ishlab chiqishga hozirgi kunda ko'zimiz yetmaydi. O'tgan yilning may oyida Jahon banki O'zbekiston qo'shni davlatlardan ayrim sohalarda ortda qolganini e'tirof etilgan hisobotini e'lon qilgandi. Jahon banki hisobotida O'zbekistonda ichki migratsiya va urbanizatsiya jahondagi eng quyi darajada ekani aytiladi. Hisobotda ta'kidlanishicha, O'zbekistonda yangi ish o'rinlarini yaratish hayratlanarli darajada oz bo'lib, 2010-2019 yillarda yalpi ichki mahsulot o'sishining 6%ga teng bo'lgan. 2018 yilda yangi ish o'rinlarini yaratish ishchi kuchi o'sishidan 200 mingtaga kam bo'lgan. 2020 yilda esa COVID pandemiyasiga qadar 9% bo'lgan ishsizlik darajasi rasmiy statistikaga ko'ra 10.5%ga yetgan. Mustaqil iqtisodchilar ishsizlik va kambag'allik borasidagi rasmiy raqamlarni savol ostiga olishdi. Jahon banki hisobotida 2018 yilga kelib O'zbekistonda qashshoqlikning eng past darajasi bartaraf etilgani e'tirof qilingan. Biroq O'zbekiston aholisining 9.5% o'rtacha qashshoqlik darajasida qolmoqda. Ayni paytda aholi jon boshiga daromad jihatidan O'zbekistonga tenglashtiriladigan davlatlarda qashshoqlikning past darajasi 3.3% ni tashkil etadi. Jahon banki ma'lumotlariga ko'ra 2023 yilning dastlabki 3 oyida O'zbekistondan Rossiyaga 630 ming muhojir kirib kelgan. Ular oqimi 2022 yilning birinchi choragiga nisbatan 72%ga oshgan. Mutaxassislar mavsumiy ishga kelib ketayotgan o'zbekistonliklar soni birgina Rossiyada 3 millionga yaqinligini aytib kelishadi. O'zbekiston ishchilarining boshqa mamlakatlarga migratsiyasi ham avj olmoqda. O'zbekiston Buyuk Britaniyadagi mavsumiy ishchilarning asosiy manbalaridan biriga aylandi. 2022 yilda Buyuk Britaniyaga mavsumiy ishchilarning deyarli chorak qismi Markaziy Osiyodan kelgan. O'zbekiston Ukrainadan keyingi ikkinchi o'rinni egalladi.
Mirziyoyevning 3-chi muddat. Undan keyin esa 4-chi muddat ham prezidentlikda qolishi. Allaqachon reallik sifatida ko'rilarkan, tahlilchilar yana qator savollarni o'rtaga tashlamoqda. O'zbekistonni dunyoga ochish va islohotlar va'dasi bilan hokimiyatga kelgan shaxs bundan keyin O'zbekistonga nima bera oladi? O'zbekiston yana mutlaq avtoritarizmga qaytadimi? Va'da qilingan, boshlangan yoki o'lda yo'lda qolayotgan islohotlarga nima bo'ladi? Bu savollarga javoblar esa hozircha umidbaxsh emas. Tashqi siyosatda O'zbekistondagi tashqi siyosati va ichki siyosati avvalambor Ukrainadagi vaziyatga bog'liq, chambarchas bog'liq deb o'ylayman. Agarda Rossiya g'alaba qozonadigan bo'lsa, avtoritarizm, repressiyalar davom etadi deb o'ylayman. Agarda Ukraina g'alaba qozonadigan bo'lsa, Ukraina g'alaba qozonadigan bo'lsa, Amerika va Yevropa davlatlari bilan, xalqaro tashkilotlar, inson huquqlari bilan tashkilotlari bilan hamkorlik kuchaytirishga O'zbekiston shu ular bilan hamkorlikni kuchaytirishga va xalqaro inson huquqlari institutlarini O'zbekistonga olib kirishga va O'zbekistonda ichida inson huquqlarini ta'minlash borasida jiddiy o'zgarishlar ta'minlashga majbur bo'ladi. Tashqi siyosatda qanaqa o'zgarish bo'lishi mumkin? Tashqi siyosatdagi o'zgarishlar bizdan ko'ra bizga qo'shni bo'lgan qudratli davlatlarning siyosatiga bog'liq, xususan Rossiyani. Rossiyani tashqi vektordagi harakatlari, strategiyasi o'zgarsa, bizga ham o'zgarishi mumkin yoki Rossiyada amaldagi imperialistik shovinist hukumat almashsagina bizda ham tashqi siyosatda o'zgarishlar bo'lishi mumkin. Yana bitta omil Turkiya omili. Turkiya bilan munosabatlarimiz qalinlashsa, tashqi siyosatda bizning asosiy fokusimiz Rossiyadan yaqin sharqqa qarab, ya'ni Turkiyaga qarab, kichik Osiyo tarafga qarab o'zgarishi va natijada tashqi siyosatimiz o'zgarishlar bo'lishi mumkin, lekin keskin o'zgarishlarni kutmayapman. Birinchi va ikkinchi muddat davomida berilgan barcha ijobiy va qandaydir bir tub o'zgarishlar limiti tugadi deb hisoblayman. Bundan so'ng faqat tuzum o'zining status quo'sini, o'zining mavqeini saqlash ustida ishlaydi va qaysidir ma'noda bu orqaga siljish desa ham bo'ladi. Siyosiy jihatdan hech qanday o'zgarish bo'lmaydi. Ijtimoiy va iqtisodiy o'zgarishlar va islohotlar ko'proq kosmetik ko'rinishga ega bo'ladi va shu bilan birga tashqi siyosatda ham qandaydir bir ahamiyatga ega o'zgarishlarni kutmasligimiz kerak. Shu rivojlangan mamlakatlar talablariga javob beradigan bir qandaydir yangi islohotlar bu amalga oshmaydi, bu narsa ko'rsatilmaydi. Hamma ko'rsatiladigani ko'rsatib bo'lindi va shuning asosida kreditlar olib bo'lindi, kreditlar O'zbekistonni ichiga kirdi. Endi yangi moliyalashtirish resurslari ko'proq Xitoydan olinishiga biz ishorasini ko'ryapmiz. O'zbekiston shu Rossiyaga yaqin mamlakatga aylanib qoladi va shu bilan birga Xitoyga yaqinlashuvi jadal suratda davom etadi. Bu degani O'zbekiston rivojlangan va yaxshi rivojlanayotgan mamlakatlar sinfidan butkul chiqib ketadi. Mana shu keyingi davr, keyingi muddatda. Ну я не ожидаю каких-то серьёзных изменений в политической, экономической, социальной жизни страны после Men yaqinlashayotgan 9-iyuldagi saylovlardan keyin mamlakatning siyosiy, iqtisodiy va ijtimoiy hayotida jiddiy o'zgarishlar bo'lishini kutmayapman. Bu saylovlarning maqsadi ham Mirziyoyevning prezidentlik vakolatlarini yangi muddatga uzaytirishga qaratilgani hammaga ayon edi. Konstitutsiyaviy o'zgarishlar mazmuni ham shunday edi. Shu bois kun tartibida raqobat kurashiga asoslangan siyosiy hayotning o'zgartirilishi turgani ham yo'q. Aksincha, fuqarolik erkinliklari cheklanishi kuzatilishi mumkin. Bilasizki, Mirziyoyev iqtidorga kelganidan keyin biroz ochilgan eshiklar ochiqlik siyosatining kirib kelishiga turtki bo'ldi. Bu harakatlar xalqaro kuzatuvchilar olqishlariga sazovor bo'ldi. Ammo oxirgi paytlarda ommaviy axborot vositalari, jurnalistlar, blogerlar, diniy faollarga bo'lgan bosim kuchaygani kuzatilmoqda. Mirziyoyev prezidentlikdan ketmaslikka qaror qilganini hisobga olsak, bunday bosim kuchayib boraveradi. Jamiyatda esa norozilik kayfiyati avj oladi. Menimcha, hokimiyat aynan shu yo'nalishda o'z siyosiy hayotini davom ettiradi.
Tashqi siyosat haqida gapirsak, oxirgi vaqtlarda tashqi siyosiy kurs o'zgarganini ko'rsatuvchi hodisalar ro'y berdi. Mirziyoyev hukumati ko'p vektorli siyosat yurgizishga harakat qilayotganiga qaramasdan, Xitoyning o'ta katta miqdordagi sarmoya kiritish va'dalari amalga oshgudek bo'lsa, saylovdan keyin O'zbekiston hukumati siyosiy kursi Xitoy manfaatlari tomon siljishini kuzatamiz. Ya'ni, tashqi aloqalarda nafaqat O'zbekiston, balki butun Markaziy Osiyoda Xitoy ta'sirining oshishi kuzatilishi mumkin. Shu bois, Rossiya, AQSh va Xitoy o'rtasidagi tanlovda ko'proq Xitoy tomoniga yon bosilishi mumkin degan fikrdaman. Ungacha albatta, Mirziyoyev G'arb davlatlari AQSh bilan yaqin munosabatlarni saqlab turishga harakat qilib keladi. Ammo avtoritar tendensiyaning avj olishi, jamiyat ustidan qattiq nazorat o'rnatilishi hamda Xitoyning iqtisodiy ta'siri ortib borishi Rossiya ta'sirini kamayishiga ham olib keladi. Avtoritarlik tendensiyasi, jo'stkogo kontrolya, usiliniye jo'stkogo kontrolya nad obshchestvom i plus rost vliyaniya ekonomiskogo vliyaniya Kitaya. Я думаю, что влияние России будет продолжать снижаться. Ozodlikning O'zbekistonda navbatdan tashqari prezident sayloviga bag'ishlangan maxsus dasturini tomosha qilyapsiz. Yana 7 yil va joriy konstitutsiyaga muvofiq 2037-yilgacha hokimiyatda qolish kutilayotgan Shavkat Mirziyoyev davlat boshqaruvini isloq qilish va mamlakatda chuqur ildizotgan muammolar, jumladan korrupsiya va nepotizm yoki qarindosh urug'chilikka barham berishni va'da qilgandi. Ammo uning boshqaruvidagi o'tgan qariyb 7 yilga nazar tashlansa, korrupsiya barham topmagani, aksincha uning ko'lami yanada kengayganini ko'rish mumkin. Ozodlik saylov arafasida olib borgan surishtiruv, amaldagi prezident Shavkat Mirziyoyev hokimiyatiga kelgandan buyon oilasi, qudalari va yaqin qarindoshlaridan 20 nafarini davlatning yuqori lavozimlariga tayinlaganini o'rtaga chiqardi. Hammaning orzusi, niyatlari ro'yobga chiqishini tilayman. Xotin kadrlar masalasi bo'yicha norasmiy maslahatchi, xalqaro jamoat fondi raisi, million dollarlik loyihalar tepasida o'tiradi. Pul qaydan kelib, qayga ketishi haqida hech kimga hisob bermaydi. To'ng'ich qizning vakolati bosh vazirdan qolishmaydi. Axborot siyosatidan to axborot texnologiyalari, asori antiqalardan millatning eng noyob san'at namunalariga qadar norasmiy xo'jayin u. Katta qizning rasmiy vakolati qayerdan boshlanib, qayerda tugaydi, buni ham birov bilmaydi. To'ng'ich kuyov bir kechada davlat administratsiyasi rahbariga o'rinbosar. Yana bir uyg'onib esa mamlakatning eng oldi biznesmeni. Kichik qiz yaqinlargacha mamlakatning eng bosh bog'cha opasi edi. O'zbekning millionlab bolasi qachon qaysi harfni tanishidan nima yeb, nima ichishga qadar belgilash vakolati unda edi. O'tgan oy bu vakolat yanada kengaydi. Endi u bosh kambag'al parvar. Millionlab o'zbekning ijtimoiy muhofazasi uning qo'lida. Kichik kuyovning maqomi bo'yi bastidan ham baland. Prezident qo'riqchilarining de facto boshlig'i. Birinchi tanagi eng yaqin tana sohibi. Davlat xizmatchisi, lekin milliard dollardan kattaroq ko'lankadagi biznes egasi ham. Yagona o'g'il hozircha maktabda. Lekin ijtimoiy tarmoqdagi xos ishqibozlar uni shahzoda, bulg'isi qirol deb ataydi. Darvoqa, haqiqiy shahzodalar davrasida ham tez-tez ko'rinib turadi. Assalomu alaykum. Bu hukmron oilaning eng tepasidagilar. Unga soni geometrik progressiyada oshib borayotgan jiyanlar, jiyankuyovlar, quda andalar kirmaydi. Bitta jiyan amalda mamlakat ichki ishlar vazirligini boshqaradi. Yana biri Markaziy bankda. Bitta quda mamlakatning qudratli xavfsizlik xizmati rahbari. Boshqasi davlat g'aznasini, yana bittasi esa butun qishloq xo'jaligi sohasini nazorat qiladi. Boshxona raisi ham quda, tashqi siyosatda ham shular yetakchi. Davlat boshqaruvi bilan birga unga chatishgan oila biznesi ham tarmoqlashib bormoqda. Mamlakatga kirish darvozalaridagi barcha bojxona terminallaridan to eng yirik ulgurji bozorga qadar, vodiydan vohaga qadar yuzlab kilometr yo'llardagi zapravkalardan axlatni qayta ishlashga qadar ular qo'lida. Keyingi 7 yil ichida ochilib, yashin tezlikda boyib ketgan qaysi biznes bor? Ichidan yo jiyan, yo qudalardan birini topasiz.
Ko'rgan kadrlardan gap qaysidir bir arab podshosi yo sultoni haqida emas, balki siyosiy karyerasini sovet komsorligidan boshlagan Shavkat Mirziyoyev va uning oilasi haqida ketayotganini tushungandirsiz. Xalqning mislsiz yuksalishi Shavkat Mirziyoyev 2016-yil sentyabrda prezidentlikka kelishi bilan boshlandi. O'zbekiston Respublikasi prezidenti zimmasiga yuklatilgan vazifalarni vijdonan bajarishga tantanali qasamiyat qilaman. 9-iyul kuni Mirziyoyev yana 7 yil prezidentlikda qoladi. Zotan maxsus uyushtirilgan nollashtirish referendumi uning nafaqat 7, balki amalda umrbod hokimiyatda qolishiga yo'l ochdi. Demak, u bilan birga urug' aymog'ining ham Mirziyoyevlar na jug'rofiy, na davlat hokimiyatidagi amal yoxud nufuziga ko'ra monolit klan emas. Uning bir butog'i Jizzaxning zominidan bo'lsa, boshqasi Qo'qondan. Ertangunga ishonch bo'lish uchun harakat qilyapmiz. Mana shu ishonchlaring mana shu bar davom bo'lsin. Bu oraga quda andalarni qo'shsangiz, klan jug'rofiyasi deyarli butun mamlakatni qamrab oladi. Klan a'zolarini bir-biriga Mirziyoyev bilan qon yoki qudachilikdan boshqa yana iqtisodiy, moliyaviy rishtalar ham bog'laydi. Ularning ayrimlari o'zaro biznes sherik bo'lsa, ayrimlari zimdan raqobatchi. Ozodlik bu rishtalarni ochiqlash maqsadida prezident qarindosh va qudalarini bevosita bilgan undan oshiq manba bilan gaplashdi. Suhbatdoshlar qo'lida butun boshli davlat mashinasi markazlashgan oila haqida gapirish oqibatidan cho'chib, shaxslari ochiqlanmasligini so'radi. Bugun sizga ana shu xarita yoxud shajarai oliyini taqdim etamiz. General-mayor Botir Rajabovich Tursunov, DXX raisining birinchi o'rinbosari, katta qudasi. Podpolkovnik Otabek Muhammadaliyevich Umarov, DXX raisi o'rinbosari, prezident xavfsizlik xizmati rahbarining birinchi o'rinbosari, kichik kuyov. Polkovnik Muxtor Asrorovich Mirziyoyev, ichki ishlar vazirligi o'z xavfsizligi boshqarmasi boshlig'i, amakisining katta o'g'li. Bojxona xizmati general-mayori Akmalxo'ja Yusupovich Mavlonov, bojxona qo'mitasi raisi singlisi Matluba Mirziyoyevaning qudasi. Adliya maslahatchisi Alisher Hasanovich Imomnazarov, bosh prokuratura organlari, tergov tarmoqlari faoliyati ustidan nazorat boshqarmasi rahbari singlisi Matluba Mirziyoyevaning kuyovi. Polkovnik Ulug'bek Botirovich Tursunov, Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi boshlig'ining birinchi o'rinbosari, kuyovi Oybek Tursunovning akasi. Qo'chqorov Jamshid Anvarovich, O'zbekiston Respublikasi bosh vazirining moliya va iqtisod sohasini nazorat qiluvchi o'rinbosari, opasi Inobat Mirziyoyevaning qudasi. Abrol Jabborovich Vahobov, O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi huzuridagi agrosanoat majmui ustidan nazorat qilish inspeksiyasi boshlig'i, ukasi Xondamir Mirziyoyevning qudasi. Davron Abdujalolovich Vahobov, O'zbekiston Respublikasi Savdo-sanoat palatasi raisi, qudasi va hamkori Abrol Vahobovning jiyani. Javlon Abdujalolovich Vahobov, O'zbekiston Respublikasining AQSh, Kanada va Braziliyadagi favqulodda va muxtor elchisi, 2017-yildan 2023-yil bahorgacha, qudasi Abrol Vahobovning yana bir jiyani. Bahrom Turayevich Norqobilov, O'zbekiston Respublikasi Veterinariya va chorvachilikni rivojlantirish davlat qo'mitasi raisi, amakivachchasi Ahror Mirziyoyevning qudasi. Negina Xayrullayevna Rahimova, Ijtimoiy fikr Respublika jamoatchilik fikrini o'rganish markazi direktori Ziroat Hoshimova Mirziyoyevaning jiyan kelini. Sardor Uktamovich Mahmudjonov, Ustrak and Bus Motors qo'shma korxonasi direktori, O'z avtosanoat rahbar o'rinbosari opasi Inobat Mirziyoyevaning qudasi. Muratxon Karimovich Jurayev, Xalq deputatlari Toshkent shahar kengashi deputati, ukasi Xondamir Mirziyoyevning qudasi. Abror Ahrorovich Mirziyoyev, davlatga qarashli Asaka Bank tashqi iqtisodiy faoliyat departamenti rahbari, amakivachchasining o'g'li. Bahrom Ahrorovich Mirziyoyev, prezident davlat xavfsizlik xizmati kapitani, Jizzaxdagi avtomobil zavodining egasi, amakivachchasining o'g'li.
Ahad Razzoqov Anvarovich, Davlat aktivlarini boshqarish agentligining Toshkent shahar boshqarmasi boshlig'i opasi Inobat Mirziyoyevaning qudasi. Va nihoyat ikki qiz, Saida Shavkatovna Mirziyoyeva, Prezident administratsiyasi ijro etuvchi apparatning kommunikatsiyalar va axborot siyosati bo'yicha shuba mudiri To'ng'ich qizi. Shahnoza Shavkatovna Mirziyoyeva, Prezident huzuridagi ijtimoiy himoya milliy agentligi direktorining birinchi o'rinbosari ikkinchi qizi. Ozodlik surishtiruvini to'laligicha YouTube kanalimizda tomosha qilishingiz mumkin. Hozir esa prezident sayloviga oid eng oxirgi yangiliklar bilan tanishib olamiz. Toshkent vaqti bilan soat 15 ga qadar O'zbekistonda muddatidan oldin bo'lib o'tgan prezidentlik saylovlarida qatnashganlar soni 63% ni tashkil etdi, deya ma'lum qildi Markaziy saylov komissiyasi. Ro'yxatga olingan 19,270,000 saylovchidan 11,705,000 nafari ovoz bergani aytildi. Eng ko'p ovoz berganlar Andijonda 67%, eng past ko'rsatkich esa Toshkent shahrida kuzatilgan, ya'ni poytaxtda saylovchilarning 50% soat 15 gacha ovoz bergan. Bu raqam Markaziy saylov komissiyasi tomonidan muddatidan ilgari O'zbekiston prezidenti saylovi o'tgan deb hisoblashga asos bo'la oladi. Aytib o'tganimizdek, prezident saylovida Shavkat Mirziyoyevdan tashqari yana 3 nomzod ishtirok etdi. Ular O'zbekiston Xalq Demokratik partiyasidan Ulug'bek Inoyatov, O'zbekiston Adolat Sotsialistik Demokratik partiyasidan Robaxon Mahmudova va O'zbekiston Ekologik partiyasidan Abdushukur Hamzayev. Bu saylovda avvalgi saylovlar kabi birorta ham muxolif nomzod yo'q. Kuzatuvchilar Mirziyoyevga raqib deb ko'rilayotgan bu nomzodlarni aslida hech qanday raqib emasligi, Mirziyoyevga opponent bo'la turib, uning siyosatini biror marta ham tanqid qilishga jur'at qilmagani bois, ularni alternativ nomzodlar sifatida qo'yilgan, ya'ni dunyo jamoatchilik ko'zi o'ngida mana raqobatli saylov bo'ldi degan manzarani shakllantirish uchun qo'yilganini aytmoqda. 9-iyul kuni o'zbekistonliklar oxirgi 2 yilda ikkinchi bor prezident saylovida ovoz berdi. Bu saylov natijasida 66 yoshni qarshilagan nomzod va joriy prezident Shavkat Mirziyoyev yana 7 yildan 2 muddat yoki umrbod prezidentlikda qolishi mumkinligi aytilmoqda. Ozodlikning O'zbekistonda navbatdan tashqari prezident sayloviga bag'ishlangan maxsus dasturini tomosha qildingiz. So'nggi yangiliklarni Ozodlik bilan birga kuzating. Ozodlikning YouTube kanaliga obuna bo'lishni unutmang. Xayr, omon bo'ling.